davlat ramzlari har bir xalqning mustaqilligi, ozodligi, tinchligi va barqarorligi timsoli hisoblanadi. Davlat bayrog'i va uning ramzi bugungi O'zbekiston hududida qadimda mavjud bo'lgan davlatlar bilan tarixan bog'liqligini anglatadi hamda respublikaning milliy madaniy an'analarini o'zida mujassamlashtiradi. Bayrog'imizning 31 yilligi munosabati bilan Qashqadaryo viloyat adliya boshqarmasi tomonidan Qarshi shahridagi prezident maktabida iqtidorli yoshlar jamiyat ustuni mavzusida tadbir tashkil etildi. Badiiy kechada Adliya boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, mas'ul xodimlar, yuridik texnikumi mas'ul vakillari hamda prezident maktabi 6-grin sinf o'quvchilari ishtirok etishdi. Yig'ilishdan xulosamni aytsam, bugun biz o'zimizga barcha kerakli bo'lgan savollarga javob topdik va bunaqa doimiy kelishuv tashriflar mobaynida biz o'zimizga kerakli hamma narsani yig'a olamiz. Adliya xodimlari tashrif buyurishdi va bizga har xil savol-javoblar va har xil tushuntirishlar olib borishdi. Biz savol-javoblarga yaxshi qatnashganlarimizga esa albatta sovg'alar ham taqdim etildi. Targ'ibot ishlaridan shuni bilib oldikki, bizning juda ham ko'p huquqlarimiz bor. Biz huquqlarimizni suiiste'mol qilmasligimiz kerak va shu bilan birgalikda biz bugungi tadbir davomida davlatimiz ramzlari, bola huquqlari va bizning qilishimiz va qilmasligimiz kerak bo'lgan ishlarni bilib oldik. O'g'il-qizlar bilan samimiy tarzda tashkil etilgan davra suhbatida ularning huquqiy bilimlari viktorina shaklida sinaldi. Shuningdek, muqaddasdir vatan bayrog'i, shuhrating porlasin toki bor jahon shiori ostida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i, madhiyasi hamda konstitutsiyasining mazmun-mohiyati haqida fikr-mulohazalar bildirildi. Tadbir so'ngida prezident maktabining faol o'quvchilariga adliya boshqarmasining esdalik sovg'alari hamda o'qituvchilarga tashakkurnomalar topshirildi.